Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Iltimos menga o'sha qolgan dorilarni ham yuboring. Bugun nima kuniga? Bugun shanba. Xo'p, men hozir telefon qilib beraman. Agar nima bo'lsa, ishlasa bo'ldi, bugun jo'natib yuboraman. Ha, xo'p. Kalsiy bilan sinkida? Sink, kalsiy, sink, Yo'q. Bushro. Bushro bo'ldi, achchiq dorimiz. Ha. Bushro nimaga ta'sir qilyapti ko'proq? Opamni uyqusi yaxshi, ko'z og'riqlarini qo'yadi yegan zahoti. Keyin bir kundan keyin yana boshlanadi ko'z og'riq. O'sha zahoti qo'yapti. Nima zreniyasini o'sha payt yegan zahoti sal ko'paytirib boshlaydi-da. Jigarni yaxshilayapti ekanda, demak. Jigaringizni yaxshilayapti ekan. O'sha paytda asabi ham yaxshi yengilib qolyapti, to'g'rimi? Ha. O'sha jigarni yaxshilasa, keyin ko'zga yaxshi ta'sir qiladi. Hatto jigarni yog' bosgan deydi, o'shini ham tozalaydi. Ha, o'shanday bo'lgan opamnikiga. Yog' bosgan. Mana shuni zo'r tozalaydi va ishni yumshatyapti, qonni suyultirib beryapti. Ha. Qon bosimini va nimani yaxshilayapti? Qon bosimini ham yaxshilayapti. Rahmat sizga. Xudo xolasa agar bugun bo'lmasa dushanba kuni jo'natib yuboraman. Ha, xo'p, kutaman. Xo'p, salomat bo'ling.